Diqqat aholiga tezkor xabar. Dollar, yevro va rubl borlarga muhim xabar e'lon qilindi. Barcha tezda xabardor bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Ushbu ma'lumotdan to'liqroq xabardor bo'lish uchun video ostidagi like tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'ling. Siz bu orqali bizni kichik mehnatimizni qadrlagan bo'lasiz. Barchangizga kattakon rahmat. Diqqat qiling. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 17-iyun kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra, dollarning rasmiy kursi 32,29 so'mga oshdi va 12 012,12 so'mni tashkil qildi. Yevro kursi 30,27 so'mga ko'tarilib, 13 935,26 so'm etib belgilandi. Rossiya rubli esa 1,13 so'mga oshdi va 166,12 so'mni tashkil qildi, deyiladi xabarda. Hurmatli tomoshabinlar, shu kabi yangiliklardan tez-tez xabardor bo'lib turishni istasangiz, videorolik ostidagi like tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'ling.